Kunlarning birida boylik, baxt va aql tortishib qolishdi. Men hammangizdan kerakliroqman, dedi boylik maqtanib. Baxt bo'lmasa, boylik tatimaydi, dedi baxt nozlanib. Aql bo'lmasa, boylik ham, baxt ham foyda bermaydi, dedi aql. Ular uzoq bahslashib, axiri kim haq ekanligini sinab ko'rmoqchi bo'lishdi va yo'lda ketayotib Makkapoyada mehnat qilayotgan bir dehqonga duch kelishdi. Ular dehqonning oldiga borgach, boylik qo'llarini ko'tarib, keng dalaga ishora qildi. Shu payt dalaga oltinlar sochilib ketdi. Dehqon oltinlarga qarashga ham ulgurmay, aql dehqonning aqlini olib qo'ydi. Bechora dehqon aqldan ozib, qishloqdagi boyning oldiga yugurdi va "Boy ota, meni dalamda juxori o'rniga yaltiroq toshlar unib chiqdi. Ishonmasangiz borib ko'ring", deb shikoyat qildi dehqon. Boy kelib qarasa, dala to'la oltin ekan. Buni ko'rgan boy, "Kel, yerimizni almashamiz. Toshli dalangni menga berasan. Men senga serhosil yerimni beraman", dedi boy ayyorlik bilan. Dehqon rozi bo'ldi. Boy barcha oltinlarni uyiga tashib oldi. Dehqon esa boyning yerdagi makka poyalarini yig'ishtira boshladi. Shunda baxt o'z kuchini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi va dehqonga qarab, "Baxtli odam bo'l", dedi qichqirib. Shu payt qayoqdandir bir to'da askarlar kelib, "Biz o'zimizga boshliq izlab yuribmiz. Bizga boshliq bo'lmaysanmi?" deyishdi dehqonga. Aqlsiz dehqon nima deyishni bilmay, boshini qimirlatdi. Askarlar uni o'ziga boshliq qilib tayinlashdi. Uni oppoq tulporga o'tkazib, qo'liga qurol yaroq berib, o'zlari bilan olib ketishdi. Biroz yurgach, tunash uchun boyning uyiga kirishdi. Boyning go'zal qizi bor edi. Buni ko'rgan askarlar, "Boshlig'imizni boyning qiziga uylantirib qo'ymaymizmi?" deyishdi-da, boydan qizning qo'lini so'rashdi. Boy o'ylab ham o'tirmay, oppoq tulpor ustida o'tirgan boshliqqa qizini berishga rozi bo'ldi. Butun qishloq ahli yig'ilib to'y ham bo'lib o'tdi. Lekin kuyov gapirmas, faqat boshini qimirlatib qo'yardi xolos. Oradan 2 kun o'tdi hamki, kuyov gapirmadi. Buni ko'rgan kelinning qarindoshlari, "Nega gapirmaydi? Juda gerdaygan kuyov ekan. Yoki bizni ustimizdan kulmoqchimi?" 3-chi kun boy chidab tura olmadi. Indamas kuyovdan norozi bo'lib, jahli chiqdi. Shu payt aql unga aql kirsin, deb ishora qildi. Dehqonning aqli joyiga kelib, gapira boshladi. "Men 3 kundan buyon bu qiz mendek qomondonga munosibmikin deb gapirmay qizning sabrini sinayotgan edim", dedi dehqon. Kuyovining gapidan boy xursand bo'lib ketdi. "Mana bu boshqa gap. Biz seni bizni ustimizdan kulayotgan bo'lsa kerak deb o'ylabmiz", dedi boy dehqonni quchoqlab. Buni ko'rgan baxt bilan boylik, agar insonning aqli bo'lmasa, boylik ham, baxt ham foydasiz ekanligini tushunib yetishdi.